Bugün eke bir özüm. Şunun bir özüm eke. Narxlar bugün obunachilar kuni eke. Bugün obunachilar kuni. Narxlar bugün o'ta yoraman eke. Narxlar o'ta sindirib beraman. Ishonavering. Eke, qo'ylar bir qator ko'rsatin. Jonivorlar bugün eke ziyoni, foydasi qizimas sotiladi bugün qo'ylar. Sotiladi aka. Maqsad sotish. Maqsad sotish. O'ylab o'tirmay sotish. Bugunga 70 ta qo'yimiz bor, ustoz jo'nib bergan ekanlar aka. Bugun o'ppa o'zim. Atrofda ham ko'rsating aka, begona ustozim yo bir sherigim yo'q aka. O'ppa o'zim aka. Bugun YouTube'ga ham o'zim nomerim qo'yiladi aka. Bugun telefon qilgan odamga qo'yib beraman. Ishonavering. Ey! Javob aka. Bugun telefon qilgan odamga qo'yib beraman. Xudo xolasa aka. Qo'ylar narxini ham tushiraman. O'ylanma. Bunaqa narxda aka hech kim qo'ymaydi ham. Nechta bugun yo'qsa? Bugunga aka hozir birinchi partiyamizga 22 ta aka. 22 ta. Hammasi Qo'chqor aka, hammasi. Qo'chqor aka, o'ylanib o'tirmang. Yo'qda. Hammasi tikka dumba aka jannat. Hammasi tikka dumba. Turuvni. Narxlar bugun sinadi aka, yig'lataman narxni. O'ylab o'tirmang. Bu yoqda shunaqalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardar vlogger kanali obunachilar va bizni muntazam kuzatib olishingiz uchun qo'y ishqbozlari, chorva ishqbozlari, mana shunday qo'chqor, qo'zi ishqbozlari. Akalar bugun hafta kuniga, hop, yakshanba dam olish kuni, hammangizga payiz barakali bo'lsin deya. Biz videolarimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Qatag'on qishlog'i, Tangalay bolalarni ikkinchisini yoniga yetib keldik. Mana Sardar aka. Abdul Hakim do'stimiz qo'yib. Nechta Abdul Hakimdingiz bugunga? Aka bugunga 70 bosh chiqadi aka. 70 bosh. Birinchi partiyamizga yo'lda davom aka. Yo'lda. Davom 150 bosh aka Qirg'izistonda kelyapti aka. Mana aka hozir ham jurnal olishyapti. Bir qator ko'rsatman qo'ring aka. Behojat bizda unaqa yolg'on gap bo'lmaydi aka. Bor gapni gapiriladi aka. O'ylanma. O'ylanmasdan aka. Xo'p, 22 tasi qacha yetib keldi, yedishdilar. Aka bular ham bari ertalab keldi aka. Ertalab yetib keldi. Yebichariga aka. Вообще klassik ekan aka yebichari. Bir hafta emas 10 kun garantiya aka. Xotirja. Xotirjam aka, aka sinab olishaveradi behijo. O'ylanma aka, 10 kun muddat beriladi, bemalol olib borib sinab. Hamma bir haftaga beryapti, 10 kunga beraman aka. Bemalol o'ylanib o'tirmang. Yo, yosh olinglar. Yosh olinglarmi aka, 5 oylik plus minus aka. Bo'ylari. Endi akalar bir narsani aytib o'tib ketish kerak. Hop, YouTube'da strike tushib qolyapti. Nimaga? Hop, qo'y ushlashda, qo'y haydashda yoki qo'y tortishda zulmga berilib qolishyapti. Bo'yni o'lchatganda ham ba'zi birlar qo'yni qiynab qo'yib o'lchagan uchun strike chiqib qolish ehtimoli katta. Shuning uchun bo'ylarini o'lchanmaydi. Telefon orqali bo'ylari barcha narsasi o'lchab ko'rsatib berilaveradi. Telefon orqali nima ma'lumot kerak bo'lsa o'zingiz uchun bilib olishingiz mumkin. Endi hali o'zingga hushyor qo'shningga o'rtitma degan. Hop, bo'ylari necha? Bo'ylarim aka 70 plus. 70 plus. Minusiga ham beraveraman aka. O'ylanib o'tirmang. Aytdim obunachilar kuni. Hop. Bir qator video orqali ma'lumotlarni berasiz, agar kelishki imkoniyati yo'q bo'lsa, hamma ma'lumotni beraman aka. Diyosal aka sizdan tashlaysiz birinchi o'rinda. Bejoy. Hop, hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor aka. Ikkita sarig'i bor. 20 sarig'i bor. 20 ta tim qorasi bor aka. 20 ta tim qorasi. Hop, standart hammasi. Gapining soqqasini. Narxini aka. Oldi qochdi qilib qo'ydi, issiqda qiynamang. Sardarbek, oldi qochdi bo'lmaydi bugun aka. Dangal gapir. Boshda ham gapirdim, bugun obunachilar kuni dedim aka. Mononi 2,19 million emas aka, 1,800,000 so'mni olsin aka, mana. Mana va bo'lakka 1,800,000. 1,800,000 so'm. Dastavka nima bo'ladi? Dastavkasini menda aka, Samarqand bo'ylab yetkazib beraman aka. Barakasini bersin. Ovcha gap so'zi kerak. 1,800,000. 1,800,000. Ketdi mana 22 tasini. O'ylab o'tirmang. Ikkita sarig'ini gapiring. Ikkita sarig'imi? 19 olish usun aka. Barakasini bersin. Ovcha gap so'zi kerak. Bemor. Yana bitta gap. O'zim tanlab beraman ichidan. 1,700,000 so'mdan chiqarib. Voy! 5 ta chiqarib beraman aka. Barakasini bersin. Xotirjam aka. U mayda juda qilishdi yoki yo'q narsani gapirish kerak. Bemalol. Rost, bugun obunachilar kuni dedim aka. Buni bo'lsa obunachilarga bo'lsin aka. Yana 150 bosh kelyapti aka, sotishim kerak. O'zingiz bilasiz aka, oboratimiz ham unaqa katta emas aka. Sotib bular ustozga pul tayyorlab turishim kerak. Buni aka kelishadi yana. Hammani olaman desa 50,000 so'mdan o'tdim aka. Barakasini bersin mana yigitmi gap bo'ladi. 17,5 million. 1,750,000 so'mdan aka. Voy, dastavkachi. Dastavkasi o'ylanishmasin aka. Voy, tanlab oladi. Tanlab olishadi aka, unaqa haligi emasmiz aka, 100,000 so'm qo'shishadi, tanlab olishadi. 100,000 so'm erlardi, o'zim tanlab yuraveraman aka bor. Voy, 50 plus 50,000. Barakasini ye, yigit to'ling, ye, bizda turing.
Olsa abunaşı olsa. Berekasını versin 18'de. Tellebim olur. Bana bir yigit yap olalı. Bana milyon 800 bin somdan tellebim alış. Mene imkan hake. Mene imkan. Kolunuzda tırıptı. Bugün koldan çıkarmayın. Lan koray maşı yigitte. Ota ingerim. Sotaman bugün aka. Telefon qilgan odamga qo'yib beraman aka. Sotiladi. Sotiladi. Maqsad sotish. Maqsad sotish aka, buni foydasi ziyoni muhim emas aka. Maqsad sotish aka. Barakasini bersin mana bu yigit. O'ylanib o'tirmang. Xo'p, telefon qilsa shoshilaverasiz. O'ylanib o'tirmang. Akalar, sizning maqsadingiz qo'y olish bo'lsa, bu ham maqsadi bugun qo'y sotish. Telefon qalaqach ko'ring. Qo'y. Ikkinchi partiyalarga akalar yanada pul yengiroqlardan so'ra qolarchi, yanada pul yengil. Qulay variantdagilar. Soni 18 bosh aka. 18 bosh. Yosh oyligi. Yosh oyligi aka, bular aka 4 oylik plus minus aka. 4 oylik atrofi akalar. Buni tug'ilganda hech kim tepasida bo'lmagan. Bu qo'y qachon tug'ilar ekan deb-da to'g'risiga. Shuning uchun akalar bizda cho'pon bo'lgan, cho'pon shuni gapirilgan gapiga labziga ishonib, avvalo aytiladi aka. Xo'p, tamasi? Tamasimi aka? Qo'chqor emas. Nima emas? Qo'chqor emas. Zo'r gapirdingiz. Nima? Hammasi qo'chqormi so'rayapsiz. Aka, 7 ta sovlig'i bor aka. 7 ta urg'ochisi bor. Ha, 7 ta urg'ochisi bor. 11 ta qo'chqori bor aka. Mana akalar, 7 bosh urg'ochi, urg'ochining bittasi mana shu shekilli. Ha, aka. Ikkinchisi yonda, uchinchisi ham yonda. 4 ta urg'ochi bor. Ular ham danak aka. Qo'zi o'zi bari danak aka, ichida bir ular bo'lmas qo'zi yo'q aka. Ammo svejiy ekan aka. Rangi o't. Hali rangi akalar tirik jonda bo'ladiki, rangi borini olavering. Nimaga? Rangli narsa aka, birinchi o'rinda kasallik yopishsa rangi yopishar ekan. Qo'chqor bo'yatsa aka bular. O'ylanib o'tirmang, xotirjam. Aka bugun baro bemaqsad odamlar ham buni qo'yiladi, ko'rib, narxini eshitib qo'y oladi bugun aka. Gapiring. Yosh oyligi. Yosh oyligim aka 4 oylik plus minus aka. Bo'ylari. Bo'ylari aka 65 plus minus aka. 65 plus minus. Xo'p, narxi. Narximi? Hammasi bitta ketaveradimi yoki sovg'alar alohida aytasizmi? Hammasini 30 mingdan beraveramiz aka. Xo'p, 18 tasini gapiring. 18 tasini? 18 tasini aka 1 million 700 ming so'mdan beraman. 17 dan. 17 dan aka. Qo'chqorichi. Qo'chqori ham, sovlig'i ham aka, o'pdim, ketdi aka. Yo, bu bozorga chiqqanmisiz hech? Ha? Bozorda sovliq arzon yuradimi? Ikkita bir xil qo'y turibdi. Bittasi urg'ochi, bittasi sovliq. Ikkita bir xil. Zoti ham bir, nasli ham bir, hamma narsasi bir. Qo'chqor arzonroqmi, sovliqmi? O'zi aka, bularni qo'chqorini birinchi partiyani narxida qo'ymoqchi edik. Endi bugun arzon qilamiz deb gapirilganligi uchun aka. Ya, muqarrang, arzon qilamiz deb gapirganmisiz? Ikkinchi partiya narxida aka birinchi partiyani qo'yib yubordik-da aka. Yo'q. Bunisini mayli gapsiz tushib beramiz aka. Yo'q, menga qarang. Sovliq qo'chqorni ajratsa qanchadan beradi? Shuni gapiring. Mana aka. Maqsad sotish dedimmi? Ha. 1 million 600 ming so'mning qo'chqorlari, 1.5 milliondan sovliqlari ketdi aka. Barakasini bersin mana bu yigit gap bo'ladi. Ortiqcha gap so'zi keragi yo'q. Xo'p, mikinikin, chikinikin deyishdimman kerak aka. Bemalol telefon qilasiz, 1.5 milliondan urg'ochilarni 8tasini ajratib ketaverasiz. 8ta dedingizmi? 7ta to'g'ri. 7ta urg'ochini ajratib olib ketaverasiz. Solasang bitta qo'chqor bilan bunday kelib qattiqroq qo'lni siqib, ey, 7ta qo'chqor sovlig'im bor ekan. Shuning 8taga bitta qo'chqor bilan qo'shib olaman. 1.5 milliondan qo'chqor ham bittasi ketdi desa, ichidan chiqarib beraman aka. Barakasini bersin. Boshqa gap so'zi kerak yo'q. Bemalol telefon qalaqa chiqarasiz. Bu ikkinchi partiyalar ketdi bunda. 3-chi partiyalarga. Sardorbek aka, videoni oxirigacha kuzatsin aka. Oxirida o'ta ham pul yengillar chiqadi. Yo'q, endi gigantlari. Yemga tayyorlar. Soni? Soni 20 bosh aka. 20 ta. 1 2 3 deganingiz 3 ta sariq, qolgan bari qora kashtanlardan. Yosh oyligi. Yosh oyligim aka 7 oylik plus bo'lak aka. Hammasi qo'chqor. Ha. Akalar, eng kattalarini oxiriga dimlayotgan ekan-da. Shunday, shunday. Ishonavering, eng oxiriga. Ammo lekin faqat yemni beraman, uch tug'liq o'tganlardan kerak degan akalarim uchun tug'liq o'tganlar. Mashalloh. Xo'p, hakim bo'y. Bo'ylari. Bo'ylarim aka 75 eng oldi 75 degan pasi 70. Pasi 70, oldi 75. Ha, lekin 70 aka chiqmaydi, 70 dan baland. O'zi akalar tug'liq o'tib bo'libdi-da qo'y. Qarang, junlari ham kuyib. Bizga hammasi to'g'liq o'tib bo'pti. Yemdi yuradi, o'ylanib o'tirmang. Xo'p, soqqasi. Mana jamoalarni ko'rsatib qo'yaman aka. Obunachilar.
koydu. Urmayın, urmayın. Katlı uğruş, hala etepen zulüm yok ki koyu yapıyor. Çünkü urmayın, iltimas var. Hop, yaparım. Narhları meke? Sokkası. Narhları 2200 mi insanın meke? 20. 22'den. Kami? Kami bu arada. Kança? Buradan koydu kalla ki. Koç ki. 100 milyon mu hakem? 21'de. Ha, 2 milyon 100 milyon mu hakem? Abdül Hakim. Dastlaf gelse yan bu hakem. Dengel gel para. Yine 100 milyon hakem. 2 milyonla. 2 milyonla hakem ana. Kaygaça dastlaf ki. Samarkand'a dastlaf. Bitti o sayı. Be! Hey, Mart oğlum. Bereke yasını verirsin. Ağızca gel sözü gereği. 2 milyon somdan telle oğlu. Yok kanın telle oğlu. Oğlan kanın koç karı o yaptı canım. Hey! 2 milyonla. Ama bugün ustozingizdan kaltaya girgan. Baraka sen. Sotamiz dildim boshdan sotamiz aka. O'ylanma akalar, maqsad sotish. Maqsad sotish. Ustoz bugun yo'q aka, meni nomerim qo'yiladi. Telefon qavodamni ishi bitadi. Bitta nomer qo'yiladi aka, bir dona. Faqat meni nomerim aka. Telefon qavodamni sotaman aka. Qanchadan qilib berasiz optimga? Optimgami? Xayrisi bor aka. Bo'g'i hakim. Xayrisi bor aka. Qancha? Telefonni ana telefonda kelishamiz. Barakasini bersin. Bemalol telefon qaliq qo'yish qo'ram. Bu 3-chi partiyalar. Ketdi bundan keyin 4-chi partiyalar. Mana seni boshi o'g'onda oxirlari ham bo'ladi albatta. Oxirlariga o'ta puli yengillardan so'raganlar uchun o'ta puli yengillar. Soni 10 ta aka. 10 bosh. Yosh oyligi. Yosh oyligim aka. 3 oylik filus aka, 4 oylik. Filus 4 oy atrof aka. Hop, bo'ylari. Bo'ylarim aka. 65 metre 60 plus ki arasında. Hemesi? Hemesi mesela. 5 de koçkar 5 de soğuluk. 5 de koçkar 5 de soğuluk. Telle gelin telle o. Al halkım din yani şu yedin. Hemen soğuluk. Canım halkı. Mene. Irgaç sakiler maç 5 tersi. Irgaç. Hemen pereke özde bir. İşte bu meydan koçkar ya bu meydan. Ama sveji. Sveji ya ki. Ağzı salondan çıktı ya gördünüz ya bu lağınızınız. Hop. O sapta şekerimiz hem durdu. Gel. Gel parayı. Merhaba. Denge. Ha. Buladan gibi. Bollar. Bitti tırs. Optum o gama. Ha. Beşte solda beşte koçlarını aldım desem ona ki yetti bir yarım. Oy. Tohtu yaptırın. Anık mı? Anık hake. Ecret olsa açı. Ecret olsa ama. Oğlu koçlarlar ki yetti 15 yarımdan. Soluklar ki yetti 14 yarımdan. Abdülhakim'im bugünden meydanlanıp da deyin de ağzı gelip. Oğlu 14'den gittik. Merekesini versin. Arşça gelip sözü gelip. 14'den gittik o soğuluğu. Koçkalar bir yerimden gittik. Merekesini versin. Bana bir git gel bulalım. 14'den soğuluları bir yerimden koçkalar. Oy! Dastap geçe. Dastap geç. Samarkand boyla beke. Yeti borada. Yeti borada. Merekesini versin. Yenep de gel beke. Hemen hemen bir cegi varsa 14 yerimden gittik. Merekesini. Oy! Yaşıl metodayın sekirde yaparın. Cevap veriş bu hala. Ya, tılden çıkana cevap verirlerdi. Bugün koy sorarken koylu buladı. Merak ya sen. Bu ahır gibi partilerimizde. Yeti bu ahır gibi rahmet. Sağ olun. Selam.